Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugun sizlar bilan pomidor mevalarining jigarrang bujmayish kasalligi haqida gaplashamiz. Aynan mazkur virusni paydo bo'lganligiga ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, uning zarari butun dunyoda o'zini ta'sirini ko'rsatib kelmoqda. Aynan 2014-yilda İsrail'de bu birinci marotaba kuzatilgan bo'lsa da 2015-yil Iordaniyada butun dunyoga e'lon qilindi ushbu virus haqidagi ma'lumotlar. Bugungi kunda EPPO hududida 52 yaqin mamlakatlarda bular aniqlangan va ularga qarshi kurash choralari ishlab chiqilmoqda. Aynan yana bir jihati o'ziga xos jihati ularni teri yoki qo'lqoplarda umuman shisha yoki polat yo qattiq va polietilen qoplamalarda bir oyga qadar qolishligi bu juda ham o'sha qarshi kurashda dezinfeksiyalashni eng muhim xususiyatini yuzaga keltiradi. Bugungi kunda bularni albatta IPM amaliyotisiz mazkur virusga qarshi kurashni iloji yo'qligini butun mamlakatlar tan olgan va aynan bularni birinchi navbatda ilk alomatlarini aniqlashdan, ya'ni monitoringdan boshlanadi IPM amaliyotimiz bu yerda va bu ilk alomatlarni yosh kurtaklarda paydo bo'lishini nazarda tutamiz. Barglarda ham xloroz, mozaik naqshlarining yuzaga kelishligi, bujmayish yoki turli xilda o'sha barglarning qisqarib ketganligi, qavariqlar mavjudligi barglarda hattoki qurib, sarg'ayib, o'simlikni to'liq nobud bo'lishigacha olib kelishini yuzaga kelishini demak ko'ramiz. Ildizlarda ham jigarrang nekrotik yoriqlar paydo bo'ladi. Mevalarni nazarda tutadigan bo'lsak, ularda xlorotik dog'larni paydo bo'lganligi, hali yosh mevalarda aynan ranglanmasdan turib deformatsiyalanishi, noodatiy shakllarda rivojlanishni yuzaga kelganligi, qo'ng'ir rangda mevalar sonining kam sonda bo'lib qolishligi hammasi albatta mana shu virusni ta'sirida yuzaga keladi. RNK molekulasidan iborat bo'lgan bularni bitta zanjiri kapsidning ichida o'sha tashqi muhitda turganda ancha muddat biz aytdik o'zini o'sha nobud bo'lib ketmasligi bularga qarshi kurashni yana ham jiddiy ekanligini ko'rsatadi. Aniqlash tekshirish usullari odatda bugungi kunda vizual tekshirishga asoslanadi. Shuning uchun biz birinchi navbatda mana shu tashqi morfologik belgilarni, simptomlarni aniqlashni eng muhim jihat sifatida qarashimiz kerak bo'ladi. Sababi hattoki molekulyar analiz, PCR tahlillarida ham hozirgi kunda mukammal metod deb uni ham tavsiya qilib bo'lmaydi. Barcha viruslarga nisbatan ham qo'llasa bo'ladi deb ayta olamizki, demak 5ta strategiyaga asoslanishi lozim bo'ladi. Birinchidan, ishxonada aynan mana shu viruslarni paydo bo'lmasligi uchun chidamli navlarni sertifikatlangan virussiz o'simlik materiallarini tanlashimiz shart bo'ladi. O'sha ishxonalarni toza tutishimiz, dezinfeksiyalab turishimiz, balki aynan ishxonada bevosita kirib chiqayotgan ishchilarimiz, o'zimiz yoki unda o'sha kirishi mumkin bo'lgan insonlarni fitosanitar choralarga rioya qilishligini qat'iy talab qilishimiz kerak bo'ladi yoki ularni kirishini cheklashimiz lozim bo'ladi. Sababi aynan bu virusni yuqorida aytdik tarqalishida tashqi omillarni inson omili birinchi o'rinda bo'ladi. Masalan, o'sha yaxshi o'sha bir asbob uskunalardan yoki qo'lqoplar, kiyim, hattoki o'sha insonni foydalanadigan noutbuklari, planshetlari, soatlar orqali mana shu vositalar ham albatta tashuvchi bo'lib qolishligi mumkin. Agarki biz o'sha virusni bir joydan ikkinchi joyga olib o'tadigan bo'lsak, agar o'simlik ikkinchi borgan hududimizda o'simlikda to'g'ri ularni qanday qilib ichiga kiradi degan ikkinchi bir masala bo'ladi. Agar ularda qandaydir jarohatlar bo'lsa o'simlikda, bu osongina o'simlikni zararlab, unga demak o'tib ketishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz nafaqat o'sha sirtlarni tozalab qo'yishimiz lozim bo'ladi dezinfeksiyalovchi vositalar bilan, balki aynan o'sha yerda faoliyat ko'rsatayotgan insonlarni ham albatta bu yerda fitosanitar choralarga amal qilishlarini talab qilishimiz lozim bo'ladi. Shu bilan bir qatorda yana bir jihati shubhali deb hisoblanadigan, ya'ni zararlangan deb hisoblanadigan kasallangan ekinlarni, o'simliklarni
hiç vaqt yo'qotmasdan karantin chora-tadbirlari asosida yo'q qilish lozim bo'ladi. Chunki bu ekinlardan endi o'sha hosil olishlik darajasi ancha juda ham past. Birinchidan, ikkinchidan ularni tarqalishi juda yuqori bo'lganligi tufayli atrofda boshqa ekinlarga tarqalib ketishini oldini olishimiz shart bo'ladi. Shuning uchun bularni karantin chora-tadbirlari sifatida yoqib yuborish o'sha maydonni o'zida yoki chuqur ko'mish va boshqa protsesslarni amalga oshirishimiz talab etiladi. Va eng nazarda tutishimiz kerak bo'lgan yana bir faktorimiz borki, bu aynan viruslar qanday bir holatda tarqaladi. Bizga ma'lumki, ayrim o'simlik viruslari maxsus vektorlar orqali tashiladi. Esingizda bo'lsa, aynan oq qanotlar tufayli ayrim o'sha pomidor ekini viruslarini tarqalishini kuzatishimiz mumkin yoki shiralar, tripslarni ham mazkur protsessda ko'plab ekinlarni zararlashi mumkin bo'lgan viruslarni tabiiy vektorlar ekanligini ayta olamiz. Aynan mana shu tobama viruslar haqida vektorlar mavjud emas degan dastlabki fikrlar bor bo'lsa-da, keyingi oxirgi izlanishlar shuni ko'rsatmoqdaki, tobama viruslarni ham maxsus changlatuvchi arilar tomonidan tashib yurilishi mumkinligi tadqiqotlarda qayd etildi. Demak, mana shu jihatdan biz zararkunandalarni ham nazarda chetda qoldirmasligimiz lozim bo'ladi. Va 5-chi strategiyamiz viruslar tashqi belgilarga ko'ra qanday aniqlanishini, ya'ni monitoring o'tkazishni, viruslarni, alomatlarini bir-biridan vizual aniqlashni aynan o'rganishimiz va o'rgatishimiz lozim bo'ladi aynan o'sha issiqxonaga bevosita bog'liq bo'lgan shaxslarga. Demak, qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, mazkur tobama viruslarni oldini olish hamda ularga madaniy amaliyotlar orqali tarqalishini yoki paydo bo'lishini kamaytirishimiz eng muhim demak jihatlardan bittasi deb qaraladi.